Men Karimova Hilola, Paxtaboddanman. Shu quruq sohalarimda og'riqlar bilan UZIga tushdim. Keyin UZIchi kistez bor ekan, hajmi katta ekan, oldirmasangiz bo'lmaydi deb mashetta tavsiya qilib keyin keldik. Kelib 3 kun bo'ldi, men operatsiya bo'ldim. Holatim yaxshi, zo'r. Xudo xolasa bugun ketaman. Operatsiyani Nodir aka qildi. Xudoga shukr yaxshiman. 3 kun bo'ldi, qilganiga holatim zo'r. 3 kunda bunaqa zo'r natijaga erishaman deb o'ylamadim. O'rnimdan ham tura olmayman deb o'yladim. Yaxshiman, zo'rman. Sharoitlari zo'r, yaxshi ekan. Hamma narsasi zo'r. Shifokorlari ham yaxshi qaradi. Hamma yo'q yaxshi, 3 mahal ovqat. Boshqa joyga borganman, lecheniyalar yozish bergan, lekin effekt bermadi. Mana mashetga kelib, Xudoga shukr, yaxshiman. Hamma doktorlarga kattakon rahmat. Nodir akaga alohida rahmat.